Assalomu alaykum, obunachilar, tinchmisizlar, omonmisizlar? Mana bugun sizlarga narxlari arzon, lekin sifatli, zo'rdan zo'r udar qo'ylardan ko'rsatib o'tamiz. Bu qo'ylarimiz ona bola va bo'g'oz qo'ylar. Ona bola qo'yimizga keladigan bo'lsak, narxini aytib o'tishimdan oldin bitta obuna tugmasini bosing. Bolalari qo'chqor. Qo'chqorchasi qarang nima deyapti. Чистый Hisori elita qo'chqorchadan. Hech qo'ylarni maqtamaydim videoda. Endi maqtashga arzigulik, shuning uchun aytyapman. Qo'yimiz narxi, narxiga keladigan bo'lsam, 7 million 500, bolachasi qo'chqorcha, onasi ikkinchi qoringa tuqqan. Bu qo'yimiz ham xuddi shu, bolasi qo'chqorcha, ikkinchi qorin, narxi 7 million 500. Bunisi qo'yimiz uchinchi qoringa bo'g'oz, narxi 6 million. Bunisi orqadagi jun olingan qo'yimiz ham tug'magan, birinchi qoringa bo'g'oz, hali tish buzmagan, narxi 6 million. Oldindagi sotilgan. Nega arzon deyishlaringiz mumkin? Bunaqa arzon narxlar Samoptim chorvada. Kimga qiziq bo'lsa, past nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Samarqand bo'ylab доставка chasi ham bor.